Yana qachon kelasiz? Bir haftadan keyin. Namuncha ko'p. Jonim, yana ozroq qolsangiz bo'lardi. Bir hafta juda ham ko'p-de. Ilojim yo'q. Sizni sog'inaman. Ozroq qoling yana. Bormasam bo'lmaydi. Bolam, keldingmi? Xabarlashamiz. Oyi, bu nimasi? Ha? Nimasi bu? Mani boshim ochiq. Meni ham baxtli bo'lishga haqqim bor. Oyi, u oilali, tushunyapsizmi? Ajrashib, menga uylanmoqchi. Nima? Uylanadi? Hech qachon sizga uylanmaydi. U sizni shunchaki o'yinchoq deb yuribdi xolos. O'yinchoq! Uylanadi. Oyi. Ichmay. Aralashma. Nega menga uylanmaydi? Axir go'zal ayolman. Oyi. U sizdan foydalanyapti. Iltimos. Birovlarning qo'lida qo'g'irchoq bo'lmang. Men qo'g'irchoqmanmi? Dadang ham tashlab ketgan. Ikkinchi turmushim ham o'xshamadi. Nega mendan baxt qochadi? Oyi. Yoningizda men borman. Men sizga so'z beraman. Sizni hech qachon tashlab qo'ymayman. Faqat iltimos. Hech kim bilan gaplashmang. Meni g'ururim bor. Menga ham og'ir botadi. Xo'p, ana. Uyimizga sovchilar kelyapti. Nima bo'pti? Qachon sovchilar jo'natasiz? Hazillashdim. Yana bir yilcha sabr qilib turgin, xo'p? Men sizni kutishga kutaveraman, lekin dadam. Xavotir olma. Ular bilan o'zim ko'rishib gaplashaman. Xo'p? Unda siz haqingizda ularga aytib qo'yaman. Ertan o'zida ko'rishib gaplashaman. Xavotir olma. Aynan. Ket. Xotiningiz bilan qachon ajrashasiz? Esing joyidami? Bo'y yetgan qizim bor. Ajrashmayman. Menga ajrashaman degandingiz-ku. Qachon? Eslolmayman. Navbatdagi pastkash. Yo'qol uyimdan. Boshqa kelmaymi? Yo'qol! Sterva.
nomard ekansan. Sana merkemisan ha? Allo, Allo, hayotim. labay Odil aka. Sen aytgan manzilga keldim. Ha, keldingizmi? Xo'p, dadamga aytib qo'yaman. Xo'p, hozir kiraman. Ha. Ishxonadan chiqyapman. Hozir 10 daqiqada yetib boraman. Assalomu. Qizimdan uzoqroq yur. Senga beradigan qizim yo'q, tushundingmi? Oh, menga qara qanjaq. O'g'lingga qizimni tinch qo'ysan. Bo'lmasam mendan yaxshilik kutmalaring. Tushundingmi? Ol qo'lingni. Sen bilan oramiz ochiq. Nega? Menga boshqa qo'ng'iroq qilma. Boshqasiga uylanyapman. Siz menga va'da bergandingiz. Hammasini unut. Sizga ishongan edim. Kechir. Birga bo'la olmaymiz. Xayr. Qizimdan uzoqroq yur. Senga beradigan qizim yo'q, tushundingmi? Men o'g'lim ishlariga aralashmayman. Tushungandirsan? O, manjalaqa. Aytib qo'yay, agar aytganimni qilmasang, shu yerdan o'liging chiqadi. Ey, kim o'ldirmoqchisan? Kimmi bo'lardi? Hammadan qolgan fohisha onang edi. O, seni o'ldirib yuboraman hozir, tushundingmi? Tegma bolamga! Tegma bolamga! Bolam, o'ldirib qo'yasan! O'chir ovozingni! Allo. Men odam o'ldirib qo'ydim. Ha. Odam. O'g'lim. O'g'lim. Gunohim senga urdi. Meni o'rnimga sen jazolanyapsan. Kechir. Yengidagi onangni kechir.